assalomu alaykum qadrli muxlislar siz amerika ovozi kanalida xalqaro hayot dasturini tomosha qilyapsiz bugun yigirma to'qqizinchi noyabr seshanba studiyada men odil ro'zaliyev natoga a'zo davlatlar tashqi ishlar vazirlari bugun buxarestda majlis qilyapti alyans bosh kotibi yens stoltenbergning aytishicha tashkilot ukrainaga yordam ko'rsatishda davom etishdan voz kechmaydi majlisda ukrainaga havo mudofaasi tizimi o'q dorilar gumanitar yordam yetkazish muhokama etilmoqda garchi tor doiralarda qurol zaxiralarining tugab borayotgani ta'kidlansa-da, nato ukrainani yoqilg'i tibbiy anjomlar qish uchun zarur narsalar dronlar signalini bostiruvchi moslamalar kabi noharbiy yordam bilan ham ta'minlayapti message from Bucharest ukrainani qancha qo'llab quvvatlash kerak bo'lsa nato shuncha yordam berishga tayyor dedi stoltenberg uning aytishicha rossiya muzokaralarda yon berishi uchun ukraina jang maydonida g'alaba qozonishda davom etishi kerak dushanba kuni ukraina prezidenti vladimir zelenskiy kundalik murojaatida rossiyaning yangi raketa hujumlari haqida ogohlantirdi buning oqibatida mamlakatda millionlab odam chiroqsiz suvsiz issiqliksiz qolmoqda nato majlisi doirasida katta yettilikka a'zo mamlakatlar tashqi ishlar vazirlari to'planib rossiya hujumlaridan zarar ko'rgan Ukraina energetika infratuzilmasini tiklash haqida gaplashib olmoqchi davlat departamenti rasmiylaridan birining muxbirlarga aytishicha Washington aqsh kompaniyalari va yevropa davlatlari bilan hamkorlikda rus raketa hujumlarida izdan chiqqan yuqori voltli podstantsiyalarni tiklash uchun zarur qismlar va uskunani topishga harakat qilyapti fransiya va germaniya ukrainada elektr tarmoqlari faoliyatini barqarorlashtirish maqsadida yuzdan ortiq elektr generatorlarini beryapti nato majlisida ukrainaning alyansga a'zo bo'lish uchun bergan arizasi ham muhokama etiladi garchi a'zolikkacha hali yana bir necha yil bo'lsada a'zolikka davogar finlyandiya va shvetsiya vazirlari ham tadbirga taklif etilgan ular natoga a'zolikka hujjatlarni ratifikatsiya qilmagan vengriya va turkiya rasmiylari bilan uchrashmoqda vengriya parlamentida ratifikatsiya kelasi yil boshida kutilyapti shved tashqi ishlar vaziri Tobias Billstromning aytishicha har ikki davogar mamlakat turkiya talablarini bajarishga yaqin turibdi rossiyani qora dengizning bir qismini urush zonasiga aylantirganlikda ayblayotgan aqsh davlat kotibi entoni Blinken nato dengizda faolligini na oshirishini aytdi britaniya tashqi ishlar vaziri James Cleverly rossiya prezidenti vladimir putinni ukrainaliklarni muzlatish orqali taslim bo'lishga majburlayotganlikda aybladi uning germaniyalik hamkasbi annalena berbok nazarida esa putin ukraina jamiyati umurtqasini sindirishga harakat qilyapti infratuzilma hozirgiday yeah. bombardimon qilinsa yeah. bolalar qariyalar va oilalar ham muzlab qolishini tashnalik yoki ochlikdan o'lishini bilgan holda shunday qilinadi dedi berbok <laughs> bugun katta 7 likka a'zo davlatlar adliya vazirlari berlinda uchrashib xalqaro jinoiy sudni rossiya rahbarlarini javobgarlikka tortishga chaqirdi germaniya adliya vaziri marko bushmanning aytishicha harbiy jinoyatchilar o'zini hech qayerda xavfsiz his qilmasligi <füllen> kerak ularni javobgarlikka tortamiz hech bir urush jinoyati jazosiz qolmaydi dedi u <fülde> aqsh va xitoy prezidentlarining yaqinda balidagi uchrashuvidan so'ng ikki tomon aloqa kanallarini ochiq ushlab turishga kelishib oldi aqsh davlat kotibi entoni blinken kelasi yil boshida xitoyga borishni ko'zlayapti with regard to uh... ikki rahbarning so'nggi muloqotidan shu narsa ayon bo'ldiki aloqa kanallarini ochiq ushlab turish juda muhimdir agar munosabatlarga o'rtadagi raqobatga mas'uliyat bilan yondashmoqchi bo'lsak dedi Blinken. aqsh vakillar palatasining spikeri Nancy Pelosi ning avgust oyida tayvanga safari ketidan pekin vashington bilan iqlim bo'yicha va harbiy muloqotni to'xtatib qo'ydi mintaqada harbiy faolligini oshirdi misrda iqlim o'zgarishiga doir xalqaro anjumanda bu yo'nalish bo'yicha ikki davlat o'rtasidagi muloqot jonlandi har ikki mamlakat vakillari bu boradagi hamkorlikni yuqori baholadi biroq tahlilchilarning ogohlantirishicha raqobat va kelishmovchiliklarga sabab bo'layotgan savdo texnologiyalar inson huquqlari tayvan va janubiy xitoy dengiziga doir asosiy mavzularda taranglik yo'qolmagan szipin xitoyda 10 yil oldin hokimiyatga kelganidan beri mamlakat ilk bor ommaviy namoyishlarga guvoh bo'lyapti omma hukumatning COVID-19 epidemiyasini jilovlashga qaratilgan keskin choralaridan norozi aqsh xitoyda covid cheklovlariga qarshi uyushgan ommaviy namoyishlarni qo'llab quvvatlayapti Our message to dunyo bo'ylab tinch namoyishlarga munosabatimiz bir xil odamlarga uyushishga o'zlariga yoqmagan siyosat qonunlarga tinch yo'l bilan norozilik bildirishiga ruxsat berish kerak deydi oq uy milliy xavfsizlik kengashi vakili jon kirbi shu bilan birga deydi rasmiy qo'shma shtatlar xitoyning epidemiyani jilovlashga qaratilgan hamda maktablar va bizneslarning yopilishiga millionlab odamlarning uyda qamalib o'tirishiga yetaklagan siyosatini ehtiyotkorlik bilan baholaydi Lockdown policy... amerikada lockdown tarafdori yeah. emasmiz xitoyda ham bunga qarshi odamlarning borligi sir emas ular bu siyosatga qarshi noroziligini tinch yo'l bilan ifodalashiga imkon berish kerak deb hisoblaymiz dedi kirbi aqsh qonunchilariga ko'ra xitoylik namoyishchilar hukumati joriy etgan senzura amaliyotidan ham norozi xitoy xalqi kommunistik partiyaning bunday yondashuviga qarshi nafaqat Covid siyosatidan balki senzuradan ham norozi xitoy xalqiga e'tirozim yo'q nazarimda ular kattaroq erkinlikka intilyapti kamroq senzura bo'lishini xohlaydi va men ularni bunda qo'llab quvvatlayman dedi demokrat senator mark warner bir necha kun oldin uyg'urlar yashovchi urumchi shahrida turar joy imoratda yong'in ro'y berib COVID cheklovlari qutqarish ishlariga xalaqit bergani aytiladi buning natijasida 10 odam o'lgan ba'zilar bu voqea hozirgi namoyishlarga turtki berganiga ishora qiladi biroq xitoy hukumatı bunday bog'liqlikni rad etdi yashirin niyatli kuchlar ijtimoiy sahifalarda yong'in va kovidga -ka qarshi mahalliy choralarni bir biriga bog'layapti deydi tashqi ishlar vazirligi so'zlovchisi jali zan kovid cheklovlariga qachon barham berilishi hozircha noma'lum demak ularga nisbatan norozilikning tinishini ham hali beri kutmaslik kerak siz amerika ovozining xalqaro hayot dasturini tomosha qildingiz bugungi lavhalar bilan sizlarni men odil ro'zaliyev tanishtirdim omon bo'ling